Respublika Xotin-qizlar jamoatchilik kengashi, Oliy Majlis Senatining Xotin-qizlar va gender tenglik masalalari qo'mitasi va boshqa tashkilotlar hamkorligida o'tkazilayotgan yil ayoli milliy tanlovining Buxoro viloyati bosqichi g'oliblarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Ayol jamiyat kultoji. Bu so'z mamlakatimizda xotin-qizlarga bo'lgan ehtirom, ularning iqtidor va salohiyatlarini qo'llab-quvvatlash jarayonlarida ifoda topmoqdaki, buning natijasi o'laroq opa-singillarimiz turli sohalarda faoliyat yuritib, uning rivoji uchun hissa qo'shmoqdalar. Yil ayoli milliy tanlov ham mamlakatimizning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishiga ulkan hissa qo'shib kelayotgan yuksak ma'naviyatlar. Oilada va farzand tarbiyasida ibrat bo'lish bilan birga o'zlari faoliyat ko'rsatayotgan tashkilotlar nufuzini oshirishda faol qatnashayotgan turli soha egalarini qo'llab-quvvatlash, ularning faoliyatini keng jamoatchilikka yaqindan tanishtirish, ilg'or ish tajribasini ommalashtirish maqsadida muhim o'rin tutadi. Tanlovda turli nominatsiyalar bo'yicha ishtirok etgan hamda viloyat bosqichida g'oliblikni qo'lga kiritgan ayollarni taqdirlash marosimi bayramona ruhda kechdi. Unda so'zga chiqqanlar mamlakatimizning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishiga o'zining ulkan hissasini qo'shib kelayotgan turli soha egalari bo'lgan xotin-qizlarni samimiy qutlashdi. G'oliblarga viloyat hokimligi tomonidan diplom va qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Prezidentimizning tashabbuslari bilan bizlarga davlat xususiy sherikchiligi asosida maktabgacha ta'lim tashkilotlarini tashkil etishni katta yo'l ochib berildi va men bu imkoniyatdan juda ham unumli foydalandim. Shofirkon tumanida markazda yer maydonini olib, qisqa muddat ichida 350 o'ringa mo'ljallangan maktabgacha ta'lim tashkilotini tashkil etdim. Yil ayoli tanlovining viloyat bosqichida Gran-prini yilning eng vatanparvar ayoli nominatsiyasi bo'yicha g'olib deb topilgan. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari, xotin-qizlar masalalari bo'yicha bo'lim boshlig'i Dilfuza Sharop va qo'lga kiritdi va respublika bosqichi yo'llanmasiga ega bo'ldi. Mana bugun yil ayoli milliy ko'rik tanlovining viloyat bosqichida qatnashib, yilning eng vatanparvar ayoli nominatsiyasi bo'yicha g'oliblikni qo'lga kiritdim. Bu yutuq nafaqat meni yutug'im, balki viloyatda men bilan birgalikda xizmat olib borayotgan ichki ishlar idoralaridagi 100dan ortiq xotin-qizlarimizning yutug'i deb bilaman. Shu kuni tadbir davomida tijorat banki tomonidan ajratilgan imtiyozli kreditlardan unumli foydalanib, o'zi va oilasining ijtimoiy-iqtisodiy holatini yaxshilashda faollik ko'rsatib, tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'ygan xotin-qizlar ham tashakkurnoma va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi.